Молодец. Bitta gap aytaymi? O'zi bular uni O'rqonda musobaqa qilar ekan, mayli endi nima yo'q. Eng qizig'i, bular hammasi ro'za tutgan ekan. Qizlarni qiynatmaylik, ro'za tutgan hammasi deyapti-da. Qarang. Musulmonligimiz qonimizga singgan xalqimizda. Tan joni sog' bo'lsin. Milliy gvardiyamiz ham, ichki ishlarimiz ham ko'p xavfsizligimizda ham juda bir vijdonlik, iymonlik, e'tiqodlik juda ham yaxshi odamlar ko'p. Xosatan qishlog'imizda ham. Rahmatullayev Ayubxon aka, Rahmatullayev G'ayrat aka. Voy, undan tashqari qancha yana zo'r kadrlarimiz yetishib borayotgan hamqishloqlarimiz bor. Xudo xohlasa ularga ham duo qilsak, martabalarini Xudo baland qilsa, mana vazirlar chiqyapti. Iloyim bundan ham martabalari baland bo'lsin hammalari. Bu yer ham esdan chiqmasligi kerak hamqishloqlar. Mana yerda open budget mana shu bolalarga, bolalarimizga tayyorlab berishimiz kerak. Bitta men endi bilmaganman, haligi pulli qilib qo'yilishi boshqasini men tushunmayman, u narsalarni nima qilmaganman, lekin meni o'y fikrim maktabdagi o'sha qilingan hammasiga bolalar bemalol bepul shug'ullanadi degan menda fikr bor. Unaqa pullik bo'lishi mumkin emas endi bolalarga. Chunki maktab hududida bo'lsa, dars o'tsa o'sha yerda o'tish kerak o'qituvchilar. U narsani men shundoq deb o'ylayman. Lekin bilmadim. Lekin bu yerda bo'lsa hech qanaqa pullik bo'lmaydi. 27 ni ham bilamiz, u yerda ham pullik qilishmaydi menimcha. Sababi maktab o'quvchilari foydalanadigan joy bo'ladi-ku. Startdan boshlab keyin ekan. Qani. Bismillah. Boshladik. Temirni ushlab tutish kerak. Bo'ldi, vaqt to'xta. 6:67. Bo'pti. Yelkaga qo'y, shu orqasini yelkaga. Давай, ana. Ha, chiq. Tez vaqt. Bor, ket. Pardon, oxir chiqadi. Hali bosh aylanib o'tiraveradi, o'tiraveradi. Bilib bo'lmadi, Ro'za opa. Tamom. O'tiraymisan? Kaska ham sol. O'g'irlik bo'yin. Ayshanga tiqay oxirgi. O'tda surib olasan uni, buylaga. Sur o'tdagi. Mana bu kaska kiyib shunaqa qilsam bo'lar ekan-a. Voy, mana shu yoqda o'tib turaylik Ismoil aka. Aka o'tib turaylik telefonni. Давай, Sardor. Mana, tayyormisiz? Boshladik. Давай, 559. Bu necha maktab? 31. 599. Beling toq. Chiroyli, hani bo'yinga bundoq dushman yo'q. Rasmga oling. Mana telefon. Asli viloyatda o'z oldimizga bitta yarimtasiga Bo'ldi, aytdingiz. Uni ertaga musobaqaga tayyorlab Vazimxon. Bo'lyapti, bo'lyapti. O, salom chiqyapti. Давай, Muhammad Ketdi. Ketdi. Pulingni ot. Tez. Давай, tushaver. Bo'ldi. Ya kaska bor-ku. Necha? 14.